Bir uydan bir uyga kelarkan bir qiz. Bir dunyo orzular bilan kelarmish. Qaynonasin onam deya atasa, qaynotasin otam deb qabul qilarmish. Hech bir qiz hech qachon borgan joyida yomon kelin bo'lishni tilamas ekan. Lek afsus, hamma ham kelgan kelinni bolam deb boshini silamas ekan. Qiz bermoq, jon bermoq demoqdir asli. Qalbidan yulibon sizga beribdi. Kim u omonatni qadrin bildi-yu, kim esa kelinni qo'lday bilibdi. Andishaning oti qo'rqoq bo'ldimi? Jim bo'lsa shunchalar yer qilasizmi? Birovni dilini vayron qilmoqlik, Ka'bani buzmoqlik siz bilasizmi? Hayotin buzmoqlik sizga havasmi? O'g'lingiz baxtidan quvonmaysizmi? Shu qizni sevibdi, shuni tanlabdi yoki bolangizga ishonmaysizmi? Sabrning ham so'ngi kelar bir kuni. Birov boshini silasa savobi bordir. Unutmang, bu dunyo qaytar dunyodir. Bir kun har neni javobi bordir.